Bugungi juma mavizamiz O'zbekiston musulmonlari diniy idorasining tavsiyasi bilan poraxo'rlik taraqqiyot kushandasi deb nomlanibdi. Poraxo'rlik aynan ya'ni musulmon jamiyatiga yot bo'lgan botil fasod tushunchalar bilan amalga oshiriladigan ish. Poraning islom ta'rifida bir ishni hal qilishlik, bitirish uchun o'sha ishga mansabdor bo'lgan, o'sha ishni bitiradigan, bitirib beradigan mansabdor bo'lgan shaxsga xoh pul, xoh xizmat, qandaydir manfaatni taklif qilishga aytiladi. Shu pora shu. Lekin taklif qilayotgan odam o'zi haqli emas. Birovning haqqini o'zlashtirish evaziga qilyapti. Boshqalar olish kerak bo'lgan narsa bor, bu o'rtadan kirib, mas'ul shaxsga nimanidir berib yoki nimanidir va'da qilib, o'sha birovning haqqini o'ziga o'zlashtirib boryapti. Shuni otini pora deydi. Bugungi ajnabiy til, zamonaviy tilda korrupsiya deyapmiz. Korrupsiyaning turlari ko'p. Ya'ni mas'ul shaxslar tomonidan amalga oshiriladigan ishlar. Bularning barchasini Qur'oni Karim bizga harom va suht deb zikr qilgan. Haromni hammamiz tushunamiz. Harom halolning ziddi, nojoiz narsa. Suht ma'naviy harom narsalarni ham suht deyiladi arab tilida. Biz o'zbek tilida harom deb cho'chqani go'shtini harom deymiz. U moddiy ma'noda harom. Lekin pora sizga berilayotgan narsa chiroyli narsa bo'lishi mumkin, halol yeyilishi. Lekin u pora evaziga berilayotgani uchun hukman nima bo'ladi? Harom bo'ladi. O'shaning uchun uning nomini Qur'oni Karim suht deydi. Alloh subhanahu va taolo Bani Isroilning ba'zi qavmlari, Bani Isroilga aloqador odamlar haqida Qur'oni Karimda zikr qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Samma'una lil-kadibi akkaluna lis-suht. Ya'ni ular, ya'ni payg'ambarga itoat qilmagan, payg'ambarning vahiysini tan olmagan odamlar o'z oralarida dinlarini nafslari uchun qurol qilib olishgan. Nafslariga yoqadigan masala bo'lib qolsa, dindan foydalanishadi. Nafslariga yoqmaydigan bo'lsa, dinni o'zgartirishadi. O'shani mas'ul shaxslari o'tirgan joyida samma'una lil-kadibi, yolg'on gapni eshitishadi. Yolg'onga quloq solishadi va haromni, suhtni yeyishadi. Samma'una lil-kadibi akkaluna lis-suht. Suhtni yeyishadi. Suht nima? Mufassirlar aytadi. Mufassirlardan Said ibn Jubayr aytadilarki, suhtdan murod rishva deydilar, pora. Porani yeyishadi. Poraxo'rlik Qur'oni Karimda o'ta og'ir jinoyat sifatida zikr qilindi. Hatto e'tibor bering, payg'ambarga itoat qilmagan, ustiga kitob yuklangan eshaklar misoliga o'xshatilgan odamlarni bunaqa deyilyapti. Payg'ambarga itoat qilmagani uchun shunaqa bo'lgandi ular. Bugun teskari talqin qilishyapti-da odamlar. Ilmga qarshi ilmiy javob bera olmagani uchun musulmonlarni, ilmni gapirgan odamlarni ustiga kitob yuklatilgan eshak deb Qur'onni oyatni o'zini nafslariga munosib tafsir qilishmoqchi. Asli Qur'on nima deyapti? Payg'ambarga itoat qilmagan, haqiqiy ilmga bo'ysunmaganlarni harom yeyuvchilar ustilariga Tavrot yuklatilgan eshakka o'xshatyapti. Alloh taolo bundan bizlarni asrasin.